Marg'ilondan gapiramiz, Farg'ona shahridan ko'rsatamiz. Hozir sizga taqdim etayotgan lavhamiz ochig'i muhokamalarga sabab bo'ldi. Hali u, hali bu tashkilotga yugurib, sobiq dugonasiga qarz berib, olish imkonini topa olmayotgan fuqaroning haqiqatlari haqida so'zlamoqchimiz. Marg'ilon shahar yangi Marg'ilon shaharchasi Istiqlol mahalla fuqarolar yig'ini yangi Farg'ona ko'chasidagi ko'p qavatli xonadonda istiqomat qiluvchi fuqaro dasturimizga murojaat yo'llab Farg'ona shahar hamkorlik mahalla fuqarolar yig'inida yashagan dugonasi Natalya Lukinaga 14300 AQSh dollar bergani va bu pullarni Istiqlol mahalla fuqarolar yig'ini raisi hamda oila va xotin-qizlar faolining guvohligida bergani haqida aytadi. Qarzdorligim bor, bankdan to'la olmayapman. Nima, shunga yordam bersin degan. Men keyin shu o'zimizning mahalla idoramizi nimasida guvohligida qarzdorlikni berganman. Endi uni notariusga bormaganim sababi u yoshida 81-yilida qariya ayol basida uni notariusga olib borib tasdiqlatay desam, borib turib o'sha yerda keyin nima hammani guvohligida mahalla faollarini guvohligida berganman u pulni. U menga raspiska yozib bergan. Pulni qilib bera olmasam, shu uyni xatla beraman senga, zavishet qilib beraman degan. Ama Lukina 2022 yilning noyabr oyida xonadonida is gazi sabab ikki farzandi bilan vafot etgan. Shundan so'ng Sarvinoz opa pullarni qaytarib olish o'ylovida bo'lgan. Aytishicha, marhum agarda bu pullarni qaytara olmasa, uyini berishini aytgan. Uy masalasida ko'p tashkilotlarga boryapti. Shu masala bo'yicha men uy joy bo'limiga bordim. Borganimdan keyin uy joy bo'limi meni ugrashat qilishdi. Sen oila poylayim bilan yo'q qilib yuboramiz. Senga hech qanaqa uy berilmaydi, deyishdi. Men yolg'iz onaman, boquvchimni yo'qotganman. Batta hozir haqiqat, adolat yo'q bo'lyapti-da uka. Tushunib bo'lmayapti-da. Na o'zlari taraflaman uy berishadi, na subsidiya uy chiqarib berishadi, na o'zimni men bergan pulimni ola olmayapman. Murojaatchining so'zlariga qaraganda Lukina va uning farzandlarini dafn qilgan. Sababi marhumlarning hech kimi bo'lmaganmish. Qabristonga borib dafn marosimlarini o'tkizdim, hamma yug'ini o'tkizdim. A bular xususiylashtirilgan uyni o'z nomlariga nima o'zlashtirib yuborishdi uy joy bo'limida hozir. Endi bo'lsa boshqa insonga uyni berishib, hech nimadan hech nima yo'q, u inson remontni boshlab o'tiribdi, u insonga uyni sotib yuborishibdi. Ha, marhumning xonadonida hozir fuqaro istiqomat qilyapti. Uni ham mahalla fuqarolar yig'ini binosiga taklif qildik. So'zlariga qaraganda sharoiti juda og'ir. Ko'chalarda qolib ketishi oqibatida farzandlari kasallangan. Imkonsiz bu uyga kirishga majbur bo'lgan. To'ydim, borib yashaydigan joyim yo'q. Ijaraga chiqib ketsam erim nogiron. Qaynami tushunay desam qaynam nogiron. Bitta ish qilsam qilmading deydi, qilsam qilding deydi. To'g'risi, menga uy joy qilib berilsa chiqib ketaman, menga uy joy kerak emas. Misol. Bitta xonaga necha kishi yashaysiz? O'sha kunlari yashayotganimizda 12 ta odam yashayapti dedik. 12 ta qaynam, qaynisinim, endi nogiron qaynisinimda ham. Bu yerga tegib ketgan qaynisinim ham o'sha yerda edi o'shim. Qaynisinim bor edi. Qanari qaynisinim 2 ta bolasi bilan bor. Kamida 12 ta odam ortiq, mana bilishadi hammasi. Ammo marhumning xonadoniga mahalla fuqarolar yig'ini raisi kirib yashashga ruxsat bermagan. Mahallani vakolati yo'q dedim. Agar dedim, vakolati bo'lganda dedim, bo'lganda men senga boshqacha tushuntirardim. Lekin sen kirmayotgan dedim. Hech kimda haqqi yo'q ekan kirishga. Chunki dedim, ertaga dedim, 1 yil turgandan keyin dedim, chunki nechtarda o'chirib turibdi uysizlar dedim. Ertaga dedim va sud orqali, sud agar hokimiyatga o'tkazib beradigan bo'lsa, hokimiyat kimga order qilib beradi dedim. Kimga order qilib bergandan keyin o'sha odam orderga asos bo'lgandan keyin keladi dedim. Kesa dedim, o yuridik hujjat hisoblanadi. Sani dedim chiqarib yuborishadi dedi. Majburan chiqarib yuboradi dedim. Sani dedim, desam bo'ldi, bo'ldi dedi. Keyin eshitdim, jancha kirib oldi. Kirib oldi deb eshitdim. Biroq kelinlik uyidagi janjallar, turmush o'rtog'ining ahvoli og'ir. Nogironligi bo'lganligi sabab ayol bu xonadonga kirib yashayotgani rost va boshqa imkoniyati qolmaganini aytadi. Ash kuni uydan urushib ham chiqib ketdi, ko'chada qolib ketdi. Ikkita bolam bilan. Nima uchun? Uy joyim muhtojganligim bilan kirib yashadim. Ustalardan, undan bundan qarz olib turib, to'kin uladim. Undan bundan qilib ehson so'rab qildirdim shu uyimni, to'g'risida. To'g'ri, murojaatchining qo'lida marhum yozib bergan ishonchnoma bordir, ammo buni hujjat deb ayta olmaymiz. Sababi sud ekspertizasining xulosasi yo'q. Shu sababli uy murojaatchiniki, unga tegishli deb ham ayta olmaymiz. Masala yuzasidan Farg'ona shahar hokimligi, xo'jalik hisobidagi uy joy bo'limi huquqshunosi bilan manzilda uchrashdik va savollarimizga javob oldik. Endi buning uchun hozirda fuqaro murojaat qilib kelgan fuqaro mulk huquqini olishi lozim bo'ladi. Mulk huquqini olish uchun fuqarolik sudiga murojaat qilib, qo'lidagi o'sha
uyini sotib olganligi to'g'risida mahalla fuqarolar yig'ini ishtirokida rasmiylashtirilgan tilxat bilan dalolatnoma yozsin. Ol sotini haqqi deb topish masalasida fuqarolik sudiga murojaat qilishi lozim bo'ladi. Mulk huquqini olgandan keyin kelgusida hozirda yashab noqonuniy egallab kelayotgan fuqaroni majburiy tartibda ko'chirish mumkinligi huquqi tushuntirildi hozir. Voqelik ko'rib turganingizdek, dasturimizga murojaat yo'llagan Sarvinoz opa Ko'paysinova o'z muammosini faqatgina sud orqali hal etilishi mumkin. Farg'ona shahridagi dugonasining uyiga esa hozircha egalik qila olmaydi. Ahror Ziyodov, Safar Ismoilov, Obyektiv informatsion tahliliy dastur uchun.